dadam apam xotirjam bo'lsa Rahmat qizim, rahmat. bo'lsam deyman yaxshi uyga inilarim bor. Hamma bola sizdek o'ylasa deyman qizim. Barış bilan mehr bilan suyguda Güllendirip acil mihnette üzülmesin ailemizin hoşaf gelkine bu ailege karam. Siz başkalarman qandaq muamele qilsin desangiz, oldi bilan siz başkalar shundoq muamele qilishingiz kerak. Dunyoda odamlar o'zi uchun bir aynak bo'lib yashaydi. Dunyo go'zal, odamlarmi yaxshi. Lekin siz atrofingizdagi shaylarga qaysi nuqtada turib, qaysi xil usul bilan deyishingiz u sizga bog'liq. Ba'zida sizning so'zlagan so'zingizdan bir ma'no chiqsa, sizning tabassum bilan qilgan sukutingizdan ming ma'no chiqishi mumkin. Siz javob berishni xohlamaydigan ishlar uchun sukut eng esil javobdir. Odam qo'shilishish uchun o'zini ishini puxta qilish kerak, boshqalarning ishiga aralashib olmaslik kerak. Chunki az gap qilgan eshini yer, jiq gap qilgan beshini yer debga. Kolla. Chido. Men apparatni tash olay. Aka. Sen niye mutlu oynadın? Furkan, Ha? sen tübe çık. Ha? Karvada tübe çık ya. Buraya. Ha? Ölmüş olanlara bak. Ürünç falan. Tuzluk doğruna Furkan. Çolukban bolsa çolukban, yaş doğursa. Ha? Hareketlen çık ha. Yaşık şey. Çırayın bak ha. Hissiyat doğru emez tavatım ha. Hissiyatını çıkarıp kula. Hemen ha? Yaxşı Furkan, ben yaxşı oldum. Ha? Furkan, sen bu şu ölmüş palvan diye rolda bek düşürgense. Ha? Yani şu? Lekin Ha? sendek semiz ölmüş yok cuma. Oturayım ha. Xilay. Furkan, Ha? lekin sen çok ara. Ha? Muşu vudalan degan rolga bek düşürgense. Bu da lan. Gırım qilmay turib tushsa Furkan. Aka. Ha? Bu da lan. Den kim o? Döt Furkan, açdım okumamsa. Vudalan degan çok ara. Lekin Vukonun tağısı. Vukonun tağısı. Ha. Ha? Ondan sonra bu da lan diye vukondu mu yamanma? Yaman. Vuku qara. Ha? Pulda buda adam o. Kanda? Ko'chada o'rnan sotadi, o'rnan. Ha? O'sha hamma eski odamlar o'rniga bilan urib bayolganda. Ashurot olamsa. Lekin men shu vudalan deganni bilmayman. Shunga to'g'ri yanmaydi ekanman. Furkan dedim-ku, sen qo'ja film ko'raverib buni tutib ketding. Bunda mendek bunda cho'ng-cho'ng kinolarni ko'rsa. Ha? Anandagi men cho'ng-cho'ng ishlarni qilib aytsa, uqdingmi? Ha? Furkan, nima bu? Ha? Bu tug'ilishimdamas. Rejissor bo'lmaydi, bu tug'ilgan bola men uqdingmi? Menchu, nima kino ishlamsam shu kino soyasiga yuz kelmayman, uqdingmi? Shuning biz bir kino ishlashimiz kerak. Men tantanliklar chiqalaymanki, Arslan kino ishlash guruhi hozirdan tortib qurildi. Ha? Cho'chimamsa? Ta-ta-tan, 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 ta-ta-tan.
Yaxshi, yaxshi. Lekin aka, o'sha bir ishga odam bilan ishlayapman qashkin uni. Ishga mazdab qopsa, fikab sanab berayman. Ha? Men, Ha? sen, Ha? Arslan, Ha? İlgar, Ha? Arslan Muzaffar, Ha? İlgar Muzaffar. Ha? Ana degan u, ana kesh qilib alchan qo'shgan 10 odam bo'ldi. 10 odam degan kino degani chasti ishlatgan bo'ldi. Uqdingmi? Voy aka, Ha? bu 10 odam bo'lsaqmi? Ish qanday bu? Menda bir kino ishlaydigan eng tatadigan narsam yo'q tursa. Uskunami? Ha? O'ylab baqa. Mama, voy buna deymi? Mani ko'rdingmi? Mani. Afrat ma o. Ma bulu bosla. Bizning orzuyimizgina yetishig'ina. Bir hafta 8 soat qoldi, uqdingmi? Mana. Ko'rdingmi? Ma apparatni. Lekin shu qay farzu? Osmon mukofoti. Yo'q. Oskar mukofoti. Mana bulu bosla. Ssenariy mendan qolgan liqiliqlar sendan. Bum bo'ldi-ku. Aka bir ko'rib baqay. Aka, men bir ko'raychi. Ko'gina afkam. O'rtan ko'gina. Buzatma. Lekin aka. Bu apparatni o'g'irlab chiqdik. Mushu ocham bilib qop. Dadam deb qo'ysa qanday qilamiz? Afkam, bunday beklarima. Qani, mana. Apparatda? Kidoma. Chim. Endi igizin. Bunda o kisa. Neymiş qo'shlar? Gel. Film işlemiyoruz. Tamam. Endi salatımız. Voy, makilem. Ne buldu iş kalama? Yaşlı. Oğlum. Küle. İyice. Evet.
Bugün tatip biz Arslan film işleş grupsuga resmi Şadiye Muzaffer'ni filmge teklif ekeldik. Meni? Seni. Nima uchun sen? Mana sendek chiroyli ojiz bormi? Mendek kelishgan bola bormi dunyoda? Sendek umoq bola bormi dunyoda? Shunga uchimiz birga kelsak, mana eng yaxshi gruppa deymiz buni. Birisi chiroyli, birisi kelishgan, birisi umoq. Xudo'ma, uning ustiga birinchidan sen chiroyli. Ikkinchidan sen go'zal. Uchinchidan sen o'z. To'rtinchidan sen aqlli. Lekin men bu deganlarni faqat tushunmadim-ku. Men mana rejissor, ssenarist, film ishlovchi, artist, rol oluvchi Arslan. O'zim, jami 7 odamning ishini qilaman. Igor bo'lsa mana chiroqchi, jabduqchi, lekin film elaqay nima? Operator yordamchisi. Qolganlar ishlarni hamma To'g'ri, men qilmayman. Sen grimchik, kiyimchik, güzel sanatchik, anadikin bilimchik, ashta ishchilarni qilasan. Ay, bu ishni qanday o'ylab topdinglar? Bigati, ya. Mening tug'ma talantim mushaga meni yetaklab ekeldi. Ichinglar pishib qopti-da. Ichimiz pishdi. O'tir. Добре. Sen sep qarab baqar. Meskin dek burada sana. Ya acha. Sen de bo'lsan. Mana bizdan Arslan film ishlash grupasi. Hollywood pul deyman. Bollywooddan ish tushib, Arslandan birini quramiz. Buni mayga. To'g'ri? Lekin biz unda men shu qizliklarni deb men kessam. Aparatlar tatib kessa meni, tatib kessa. Sen beni kendin mi öpkersen la? Beni ufkam da öpkersen ha? Sen beni okam da öpkersen ufkam. Kanda pəxilip gider mi? Vay. Şıqılıp hoca, sen bizi keynimiz tozan. Çolpan olsa çolpan. Murat, çolpan. Sen doktorsan. Doktorluk. Diktor. Diktor lan, riyasatçı. Bizden film işlesken en mühim adam olsa. Tamam? Gel bakayım. Uzak duruş bakayım. Yaxshi, mo'ki doma. Ochimni chiroqsiz kelganmi tam o. Yaxshi, o'qishsan, o'qishmayapti. Sen meni ochimsan, men kelishganimsan, bu maqsad shuncha sen. Bu ishlarmi bo'lib qopti. Bo'ldi, bo'lmabdi-ki. Lekin mening bir shartim bor. Nima sharting? O'rganishni birinchi o'rin qo'ysizlar. Maktabdagi ishlar ta'siriyasi bo'lmaydi. Lekin maoshlarni o'rganishdan sirt qilsak, men qo'layman. Qo'shildingmi? Akacha ishtirak bo'linglarchi, bega yerib ketdim. Sen jim o'tir. Hey, sen başlama yeri gidemse? Ma'qul, men chilay. Başlaqa. Hörmətli görülmənlər, xəbər bizdən proqramımızın tunç sanını görüşənlərini qızğın qarşı alırıq. To'g'ri, bizlar hozir uy xabari, mal xabari, ko'ch xabari, noy xabari, shahar xabari Bo'ldi. Bo'ldimi? Chiqilib qatorli xabarlarni huzuringizga sunamiz. Biz görülmənlər arqılıq muş proqramını Biz görülmənlər bilan muş proqram arqılıq bizning o'sib yetilishdagi his qilgan, anlagan, ko'rganlarimizni sizlar bilan tang o'rtoqlashimiz. Bizni qo'llab-quvvatlashinglarni chin ko'nglimizda umid qilamiz. Navbatda xabarlarimizning eng yangi qisqachalarni anglab o'taylik. Dadam Muzaffar xizmatini muddatdan burun tamomlaganligi uchun xizmat o'rnidan 3 kunlik dam olishga qo'yib berildi. Apam Saniye öğüslerini keç gündüz kılgan sebebinden hazır çıkıp müjdep topşuruk işledi. Tabii teşhirdi ya. Öz muhbirimiz İlgar Muzaffer İngilizce bilgine mügdibek. Uxlab qo'ydim da texaya. Tuanda ailemizdagi qiziq nuqta xabarlari huzuringlarda bo'ldi. Arslan yeni sinfda qizlarning chechini partiq bog'lab qo'yganligi uchun muallimdan qattiq tanqid oldi.
hamda bu tanqidni muvaffaqiyatli holda o'yinchilardan yushirib qoldi. Bizden suyumlik doktor. Diktor. Suyumlik diktorimiz Şadiye, Muzaffer, Abdülay hacıydıgan turmuş pulunu dostlar bilen tan hacılıp etip hazır yancıpıdan kızıl signal sayratıdı. Hayır bunda pürüyse? Sen mi dedin? Ben ameliyatım dedim. Ben ameliyat dedim. Dikim işletsem bulamda. To'g'ri. Sizlar shunda to'g'ri gap qilinglar. Ağzın şuna. Ma'qul. Men gap qilmay. Endi xabarimiz tugis bo'ldi. Tüksün. Xabarlarimiz tugidi. Ha. Ahirip kettim. Ketdi. Çok iş gitti. Oy. Usab ketdi. Memmo. İlgar. Çayga navas saldım degende qıvatsın go. Mana tezlik chiqaymi? Ha bular. Hey, Sen nerede usab qolganda? Kıldı kaptı kıldı. Furkan ne? Hey, oplat ne kadar mı? Oy uçamamsa. Bir, iki, üç, action. Bo'lma. Bundoq o'tiray. Chiroyli chiqdimmi? Başladımı? Televizor oldidagi ko'rmanlar yaxshimisizlar? Bugun bizning suratga olmoqchi bo'lganimiz xabar bizning programmamizning ikkinchi soni. Bugun biz alayda taklif fikrlar bilan mamlakatimizga peshqadam professor İlgar Muzaffer efendini taklif qildik. Qani navbatda bu efendi bilan qisqacha parangiz baqaylik. Yaxshi. Başlandı ya. İlgar Muzaffer efendim yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Bugun biz sizni taklif qilishimizga asosliq mazmunlar shu. Sizdan so'ramoqchi bo'lgan bir savol bordi. Siz qisqacha oldi bizga bir javob bergan bo'lsangiz. Bo'ladi. Amsa sizdan so'ramoqchi bo'lgan birinchi savolimiz. Siz mushu jamiyatimizga kishilarning madaniyat saboqi bo'lgan ko'z qarashini bir qisqacha so'zlab bergan bo'lsangiz. Ha, to'g'ri. Amaliyat uchun deganlaringiz nihoyat to'g'ri. Men bu savolingizni nihoyat to'g'ri deb o'yladim. Balkim televizor oldidagi ko'rinmalarni shunday yoqtirib anglaydi deb o'ylayman o'zimcha. Endi sizdan so'ramoqchi bo'lgan ikkinchi savolim. Sizningcha, mushu jamiyatimizda hozir kishilar bilamdi, urug' tuqqanlar bilamdi, qo'shnilar orasida mehr muhabbatlar nihoyat susishib bordi. Sizdan mushunga bo'lgan bir qisqacha taklif fikringizni bizga so'zlab bergan bo'lsangiz. Endi Ha, to'g'ri. Demisim mushtaq. Demisim hozir mushu qo'lim qo'shnilar bilamdi, do'stlar bilamdi, orasidagi mehr muhabbatlar nihoyat susishib bordi. Ha, endi sizdan so'ramoqchi bo'lgan uchinchi savolim. Siz mushu bizning programmamizga qatnashib, qandaroq bir hissiyotga keldingiz mushu taklif fikrlaringizni bizga so'zlab bergan bo'lsangiz. Ha, rahmat sizga. Bugun siz bizga nihoyatmi isil taklif fikrlarni berdingiz. Sizga ko'pdan ko'p rahmat. Bundan keyin sizning xizmatingizga utuq tilayman. Turmushingizning baxtli bo'lib ketishini umid qilaman. Sizga rahmat. Ko'pdan ko'p rahmat. Bundan keyin yana vaqtingiz bo'lsa, mushtaq qimmat vaqtingizni chiqarib bizning programmaga qatnashib berishingizni umid qilaman. Rahmat sizga. arzimaydi. Ha, rahmat. Bo'ldimi? Yaxshi. Sip o'xshab ketdimi? Bo'ldi ya. Savchibek bala oldi acha. Ashin meni bir qizim gap qo'zmaysa, shu bilan tugidi. Sen ham peshqadam professor tusan. Sen peshqadam tutsan Furkan. Peshqadam deganni jiqqa qilsak bo'lmaydi. Yomon bo'ldi. Ha, ras eng oxirgi bir qopdi. Eng muhim bir qopdi. Chiroyli taqdir. Sen yo'qchi bo'ldi. Adabib dina. 1, 2, 3 boshlandı. Chiroyli taqdir. Ha, ko'rmanlar bugungi bizning qisqacha mazmunimiz, bizning 3-sonimizga ko'ngillar bo'lsa, qani saqlanglar. Hey, artistlar qani? Hey, sen rejissor artistlarni ko'rganmi? Chaqamam sense. Maqula. Voy, bu ne? Rejissor
Atdiyan qoqishma ha. Uyan choy iching. Amsa tillash boshlaymiz ha. Bir-birlab kiringlar. Atrap chiqib bir-birlab kirsanglar. Boshlab ketdikmi? Ma'badan shekli. San bir rol afkam. Jasadni. Bu kim o bu? Rolu pek düşmeylik ya. Kim tadı versine? Sertap kasaya kaçan. Bunun pek rol düşmeydi o. Ha? Bana üyen gidersen. Ya to'xta, men tanlımsaq bo'lmaydi. Tanlamaymiz. Meni gibi misap. Voy, ma bizning film mudirimizdan tuqqun ekan, tanlımsaq bo'lmaydi. Ha, to'g'ri. Sağ ol oğlum. Hey, o film mudirga deb qo'ydimi, bizni tanlaydi. Otan. Ne bu falan mı? Mavi ko'rka. Ha, Birazını tutkun emas tu. yo'q. Ha, fikam. Men seni aldım juma. Ha, sağ ol oğlum. Bitta. Kim bu ketdimdi? Bunu sen tapdan kaçan? Uyenge kete bu. Ya to'xta. Hey, ma atiyam bizga 1 kilo olmay ketgan to. Ha? 1 kilo olmay ketgan. Tamam. Ha? Fikam. Yaxshi artist bo'ldi ekansan. Ha. Başrolni sağ oynayacı bu. Ha, to'g'ri. Yo'q, boshlovchimsan. Almıştırız. Bu şunu. Almashtirasiz. Ha, yaxshi. Almashdik. Ha, kekse. Bunga jiqchiq kelibdi ha? Mana acaba kendi. Ya. Ha, to'g'ri. Ha, kekse. Mamu. Gel. Kekse. Kelsa, Xuddi men turibdi. Kekse. Mana İkisinin terisi o'xshaydi-ku. bo'yim o'xshaydi. Ha. Ikkinga vaziyat bor. Yurib qo'ysam. kela. Ya. Kelsa, Kekse. Mana. Mana ertesiga manda olmamdı. Bak çıray şeklini gördün mü? Gördüm. Ha mana. Ha, sağ ol. Rolla. Öde yaka. Öde. Ha. Kekse. Mana. Hala. Çıdı. Küle. Çıra. Chiq. Ha, yaxshi. Ha, mana. Maning ruh ma bu ilqi. Ha, tut. Sağ rolla. Allah emek çürgense. O çıray şeklini uçudu. Shikshirgan. Bek çürgense aşırığa. Lekin tiran düşmeydi. Lekin sen bak o. Men bak. Ha, bak. Bir qo'li. Ensirme. Sağ rolla. Ha, keyingisi. Tüydü mü? Turma. Ritsor. Ha? Endi tugabdi. Ne bo'ldi? O'zingiz berib chiqing. Unda asa. Ha? Boshlab ketdikmi? Ha, boshlab ketdik. Boshlab ketdik. Boshlab ketdik. Unda asa rejissor men chiqdim. Ha, men Yaqin. Ritsor. Nasa manaslarni maloq biramdi. Taqdir ya. Ha, ne yığılına? Ha, bo'linglar. Tayyorlab tutdum ha. Ha, bitti boshlandik. Artistlar jonliq turinglar, endi boshlaymiz. Boshliq. Ha, birinchi numar kira.
Ma o'xshabdi, ha? O'xshabdimi? Yaxshi, ha? Keyingisi. Ha, 2-numar chiqa. Bu mu o'xshabdi, ha? Yaxshi. Keyingisi. Ha, 3-numar chiqa. Mana, vahshiy o'xshag'ini. Momiya. Ha, yaxshi. Yaxshi. Quloqni. Nafaqa? Nafaqa? Ha, yaxshi. Keyingisi, ha? Ha, 4-numar sen chiqa. O'xshabdimi? Yaxshi qarab baqa. Jodigar. Ha, o'xshabdi, ha? 5-numar sen chiqandi. Rambo mana. 6-numar sen chiqa. Mana. Ha, mana chet ellik degan mani bilmamda. Bu chet ellik kim o? Kontakinti. Kontakintimi? Ha, yaxshi. Ha, keyingisi, ha? Ha, 7-numar sen chiqa. Qara. Voy, bu kim bu? Kul qiz. Kul qizmi? Mana. İcadiyet degan mana. Endi baqa. Uye. Kumaqa. Mana. Tayyorliqlar bitdimi? Botirmisizlar? Ha, yaxshi. Ha, boshlaymiz, ha? Ber, ishga. Boshlaylik. Birinchi qism, birinchi maydon, birinchi ko'rinish, birinchi qitim. Action! Omer, ben cesedim o. Bakrenimni so'rayman. Kim o bizning o'rmonda qalayim qanchalik quvvat qilgan? Sen kim? Men Mamdik Hojan Kontakenti. Kontakinti. Apa! Qizchaq. Qo'lingizni bering. Başka kupama öyle tozluk değil. Men kino ishlab berib ketdim. Ben royal berip gittim bu kül kızını doğurmak pek ters geldi. Sizler qanşını ben mi qildim? Ben mi erib ketdim kupama? Otadan opam kep bo'g'ish uchun men o'yin tozaladim. Sen yil qila olayım. O'ylim tozliq, sen tozliqni qo'lding. Kupa. Arslan. Gel qotma. Voy. O'shala bek obdan o'tirib ketdi bular. Ha, bek chiroyli o'taganda qildi. Nima qiliqma, nima ishma u? Ha, Shadiya. Yana uyni vayron qilolma. Ay yaxshi o'ynab şu. Kichik beni to'xtab turib, Hatice bo'lmamiz, top qilib qilmayman. Sizning qilmashingiz nima dema? Şu ma ikkisi. Ma u deb o'tamaysiz, bo'lgandikin ikkisiga gapirsangiz bo'lmamda. Men ishimni qilay, ya. Voy, bu silni bir kun qo'yib chiketkil bo'lmamda bola, ha? Nima qiliqandimi shu, Shadiya? Voy, yaxshimi? Yaxshimi bilan jaka çok kötü. Kim kırılan? Kızım
Ahvolingiz yaxshi turibmi? Yaxshi, voy qaysham olib chiqib keldi. Shu bek uzun bo'pti Saniya. Hammamiz xizmat aldirashlik bilan yo ko'rishamayapmiz. Biz ko'rishanmagan bilan shu bolalar ancha-muncha ko'rishib, birga o'ynab. Mənim bo'lsa, kichkina bir cho'ng'u emasmi? Bugun mu shunda obdan o'ynabdi, ha, bilaman. Ha, voy shundami? Atiyamiz birga o'ynabsizlar-da. Shu bugun qarasam yuzlar qora kiribdi-da. Nim bo'ldingiz desam, sizlarning uyda o'yindiq dedi. Mushu yuz ko'zini yupib olmay 2 soat aranchi qoldim qarang. Nima? Nima ish qilyapsizlar? Kino ishlagan-ku. Ha, to'g'ri kino ishlayapti. Kino ishlagan? Mayda yo'qda. Kino ishlaganda. Nima qilyapsiz kino ishlamini? Kino ishlab shu artist qildi, chet ellik qildi. Chet ellik qildi? Qanaqa qildi chet ellik qildi? Kinoga alaydan shirtgan. Nima alaydan? Oyoq meni sugdinglar-ku. Oyoq mi? Shu kontakenti bo'lsa deb oyoq meni maylab paqamidan deb taqillatdim bir mushtaq. Aytib baqirtib. Voy bu ajab satopdi. Saniya, boshqa ishmi yo'qdi. Shu kirib ko'rishib chiqay degandim. Bo'lsa shu bolalarga bir tarbiya qilib qo'ygan bo'lsangiz. Keyin yana ko'rishamiz. Yo'q, men Jiron bola. ay bir aram bir kirgandan bir qiziq choy damlab bir o'tirgandim. Amartmay ishni yurib kelgan. Yo'q. Keyin ayirib ko'rishamiz. Vallahi ya. Bırak. Adam gençe bulam. Çokum yaxşılık köp kılış kerak. Yaxşılık unutulmaz degan gap bor. Uning ustiga ko'nlarda sen boshqalarga shunchalik go'zal muomala qilginki, hatto o'limingdimi dushmanlaring yig'lab ketsin degan gap bor. Lekin yomonlik degan gap to'g'ri aytilgan so'z emas, shu bolam. Qonni qon bilan bo'lmaydi. Boshqalar sana yomonlik qilsa-mu, sen cho'qim uningga yaxshilik bilan javob qaytarsang, hamma sen yomonlikqa odamni qayilib qolaysan. Adamcha bolam, har vaqt esinglarda bo'lsin, ustunlar har zaman cho'qim ko'nglida yaxshi so'z harakatlarni o'ylab yurishing kerak. Uzatparka maçadak. Ma çokum ma işten kendi bir uyum bacıma. Ma kızdan uttan çırağından karşımız bir çırağıydım bir közden bir şunluk yaptırma kızdan diyeyim. Fikar tağdana küçükünü baldan neymiş çırağıydı şunluk yaptırma. Ya canım aga kumayız diyeyim bazı adamlar var az bek acaba bu tuttu bu adam diyeyim az bazı adamlar var kram. Böyle başında artaydı mansınız mı aldık yapıp palak yüz getirip pul öldürmedeydi bana. Böyle çakılıp ketken binasını kötüler binasını sıkıp nasıl tutulam tranto yüz çakılıp başım pul öldürmedi. Her kıl her yanında tuttu adam diyeyim az arka. Tak ben ülüşkün kram. Mavo. Az bozma benim könglim. Rahmet. Bu ne?